Shunday biz prokuraturadan sharmanda qilganmiz. Nima, senga o'tkazib qo'ygan joying bormi formani kiyib o'ddayishga? Kim? O katta demokratiya, deb unga yetkazishga bizga juda ko'p vaqt bor. Biz bir-birimizga ishonmay qolganmiz. Vallomatlar qaror chiqargan. Sen vatan sevmagan odamsan, mitingda o'tirgan noinsof. Yo'q, bizda shuni ham topib ketdi, burab bilmayman, vatani qayerdan bo'lgan noinsof, ikkita-uchta atrofiga o'rgan Mastragorskiy, Zadragorskiy degan narsa o'zi tushunmayotgan qo'l qo'yavergan. Mana yoshimdagilar biz SSRda o'qiganmiz. Pushkin bilan Lermontovning bobosi o'lgan joyda ham olib ko'rsatdi. Uyi bo'lsa, sharoiti bo'lsa, Ro'ziqulov kechqurun sekin chiroyli ovqatlardan keyin yaxshi ana Parkentda chiqqan vinolardan quyib tursa, 3 oy bo'ldi olganimga, dushi foydasi zo'r, ishonaveringlar. 2 oy 20 kun bo'ldi mana. Ishonchli olaveringlar. To'rayda shunaqa bo'ldi. Tugatdim. Dori zakaz qilgandim. Mana Xudoga shukr yetib keldi. Akalarimiz aldamas ekan. Tavsiya qilaman. 2,5 oyda. Katta rahmat zo'r ekan. Assalomu alaykum, sog' savdoga, soqolim yo'q aka. Mana endi aka, poложение chiqdi. Bes olasizlar, 15 kilo bes beradi. Bemalol olishlari mumkin. Davlatning formasini kiyib g'o'day yurishga hech kimga ruxsat bermayman. Davlat formasi u iftixor va g'urur. Yurgan odam sizlarga qarab o'rnak olish kerak. Sizlarning hidlaring ularga yoqish kerak. Sizlardan odam qo'rqadi. Bu boladan qarasi yo'qmasin undan insofdan deydi. Shunday biz prokuraturadan sharmanda qilganmiz. Bir ikkita noinsoflar rahbarlik qilgan paytida. Bitta narsani bilingan, hech kimga buyurmaydi hech bola. Bolalariga ham buyurmaydi, o'ziga ham buyurmaydi. Xudo hamma narsani joyiga, faqat vaqt kerak. Vaqt kerak. Birovni aldadim, bir narsa o'g'irladim deb u o'zini o'zi aldaydi. Halol bilan topilgan nevaranga ham baraka olib keladi. Tinchlik barakasini olib keladi. Lekin u bilan harom yo'l bilan kechirasa topilgan baraka olib kelmaydi. Ko'p yillar pastda ishlagan odam sifatida men buni aytyapman. Oho, har bir odamning bo'ynida ham iymon bor, ham shayton bor. Iymonga bas berib yurgan odam umri boqiy bo'ladi. Shaytonga bergani qisqa bo'ladi. Mana shuni masalalardan ta'zim qilib iltimos qilyapman. Men to institut tugatganimdan birinchi kungacha mana shu Xudo taoloning oldida va xalqimizning oldida ko'p lavozimlarda ishlaganimda eng katta maqsad bittaki, xizmat qilaylik, xalq boqib oladi bizni o'zi. Xizmat qilaylik. Biz oldin boshqa narsani qo'yamiz ko'pimiz. Nima, senga o'tkazib qo'ygan joying bormi formani kiyib o'ddayishga? Kim berib qo'yibdi senga? Hech kimga, hech qaysimizga. Yana bir marta, bu katta viloyat. Sizlar ham buni gaplarimni, meni u yuragimdan aytayotgan gaplarimni ishoninglarki, bu balandparvoz gap emas. Biz jamiyatimizda to'g'ri u katta demokratiya, deb unga yetkazishga bizga juda ko'p vaqt bor. Lekin salgina adolat bo'lishiga, bir-birimizni hurmat qilishimizga, bir-birimizga insof, faqat amal nuqtai nazardan biz birovimizda farqi bor. Lekin inson nuqtai nazardan birontamizda farqimiz yo'q, hech kim hech qaysimizda. Yana bir marta, men ham sizlardan teppa-teng ertaga shu ko'p yil o'tirganman pastda. Men bilaman qanday pastda o'tirish qanday og'ir. Xush shunday ekan, nimaga biz hozir o'zgarmayapmiz? Qaysilaring menga aldab, unday qilaman, uni o'tmaydi bundan baq. Abdullaning shuning uchun hamma narsani joy-joyiga qo'yib, hisob-kitob qilib, bo'sh turgan yer maydonlarini belgilangan tartibda davlat zaxirasiga olib qo'yiladi va tezkorlik bilan yangi tadbirkorlarga beriladi. Tashqaridan kechirasiz, biz Qoraqalpog'iston, Andijonga bermaymiz, Toshkent viloyatiga beramiz. Lekin adolatli o'zini mana shu halol mehnati bilan bir so'm topgan pulni 2 so'm qilaman degan odamga hamma sharoiti bilan qo'l qo'yib berishga tayyorman. Kredit xudoga shu pulimiz bor, bizda bor undaqa narsalar. Lekin nima uchun ololmaymiz? Nimaga desangiz, hech kim biz bir-birimizga ishonmay qolganmiz. Ochiq aytsam, Parkentliklardan bizda qarzimiz bor. 25 yil ichida bironta bino qurmadik, bironta korxona ochmadik. Eski tos, eski hammam. Men Abdullayev yerga olib borganim bejiz emas. Sen juda ko'p hayotda nima deydi, adolatsizlikni ham ko'rding, adolatli ham bo'lding. Lekin bundan bag'ana shu prokuror milisang bilan agar Parkentga soliqching bilan xizmat qilsang, ertaga men borib hamma masalalarni joy-joyiga qo'yib, mana shu Parkent tumanini xuddi Urgutdek biz iqtisodiy erkin iqtisodiy industriya zonasiga hamma sharoitlarda va kelajakda mana biz hozir bugun uni pulini ham Moliya vazirimiz Botir Asadlash 200 milliard hammasini Salomjon qilib beraman dedi. Bosh vazirimiz topshiriq berganlar, avtosanoatga bitta topshiriq. Ular o'zlari joy so'radi 50 talik. Lekin men topshiriq berdim. Avtosanoatni
sanatoriyasining ichida 50 ta qo'shimcha, yana 50 o'rinlik sanatoriya qurasizlarda, chekkaroqda, chiroyli teparoq joyda Toshkent viloyatining shoirlariga beramiz. Yozuvchilarga beramiz. Mahmud aka o'tirdilar, men bu odamlarni juda hurmat qilaman. She'rini ham, qalamlarini ham, yozuvchilarga ham sharoit yaratmasak, bu qalam bir varaq yozgan odam 20 ta kitob o'qish kerak. 2 varaq yozayotgan odamni qo'lda ko'tarish kerak. Nimaga? Bu juda ko'p narsa mujassam bo'ladi. Umuman asardan she'r yozish 10 barobar qiyin. U she'r juda katta bilimni mujassam qilayotgan eng zo'r zikrini bo'lgan odam she'r yozadi. Lekin biz shularga 25 yilda bitta uy qurib berdikmi? Ey, sen shoir ekansan deb prezident o'tirdikmi? Yo'q. Ular qalam kechirasiz mehnatini ham o'z joyiga qo'ygan. Shuning uchun biz ikkita joyda quryapmiz, avvalgi masalalar. Avvalambor biz juda katta shu Zomin maktabini tikladik, Zominda sanatoriya quramiz. Uni MGMga quradi. Shu Navoiy kon metallurgiya kombinati rahbari bir 10 kunda qaror chiqadi. O'zlariga ham sanatoriya qiladi 100 kishilik. Lekin yozuvchilarga 100 kishi qiladi. Lekin biz u yozuvchilarga ham Parkentda ham Zominda bunday qilamiz. Mahmud Toyirning xonasi bo'ladi, misol uchun. Sirojiddinning Saidning xonasi bo'ladi. O'zi kalitini olib, xolagan paytda boradi. Lekin har yili ikkitadan shogird qilib, bittadan kitob chiqaradi. Har yili dekabrda shu yozuvchilarni yakunini qilganimizda kitobi chiqqan, shoiri chiqqan bo'lsa, yana kelgusi yilga bepulga uni yana ordenni beramiz. Zomin bilan Kubushkonda dam olishga bo'lmasa, birodar endi borib choyxonada osh yeyavering, boshqa yosh kelib yozadi deymiz. Men o'ylayman bu hisobdan bo'ladi. Ziyolilarimizga bag'ishlangan prezident uchrashuvi bo'ladi. Yozuvchilar, kompozitorlar, men juda ko'p tayyorgarlik qilyapman. Mana ko'ryapsizlar, hamma soha bo'yicha ularga ham juda ko'p biz qalam legisi puli va hokazo ko'p narsalar joy. Bir paytlari bir ikkita vallomatlar agar pensiyaga chiqsa, yozuvchi 600 millionga gonorar olsa, u pensiyasini 50% olmash mumkin emas degan haligi vallomatlar qaror chiqargan. Sen vatan sevmagan odamsan, mintingda o'tirgan noinsof yozgan odam u ertangi kunim bolamni, mana O'zbekistonimda ertangi kuniga zamin yaratyapti. Iftixor, g'urur tuyg'usini uyg'otadi bir qalam. Shundan pul olasanmi sen? Bo'lsa 20 milliard bo'lar davlatga. Nima bu? Kimga kerak bu 20 milliard? Ana bo'lib sen pensiyaga chiqqan bo'lsa, gonorar olganini, nalogini olmasdan 10 barobar u zabardast bo'lib she'r yozsa, u iftixor emasmi? U g'urur emasmi? Yo'q, bizda shuni ham topib ketdi, burab bir bilmayman u vatanni qayerdan bo'lgan noinsof ikkita uchta atrofiga o'rkagan Mastragorskiy, Zatragorskiy degan narsa o'zi tushunmay yozgan, qo'l qo'yavergan. Shu mana Mastragorskiy hammasi ketdi, qora ko'zam yeblar ekan hammasini. Ajab to'g'ri qora ko'zlar yeblaydi ham. Ulug'bek, tushundingmi sen? Chiroyli, o'zingdan ham chiroyli yozuvchilarga qil. Sendan esdalik qoladi bu. Sen rasmingga ham shunday osib qo'yadi bu. Mirziyoyev aytgani, lekin Ro'ziqulov zo'r ekan deydi. Men shunga ham roziman. Sanaqulovga ham aytdim. Men bu gaplarni nima uchun aytyapman? Kelini, qizim senga eshitdi aytyapman. Noinsof kelin Farmonovga o'xshagan, Metkombinatga o'xshagan xulosa. Kino zo'r, lekin kinoda hamma tariximiz yo'q bizda. Shunday urf-odatlarimiz, shunday munosabatimiz, otaga bo'lgan mehr, kelinga bo'lgan. Men o'tgan safar haligi imom xatiblarimiz bilan uchraganda chiroyli qilib bir gapni aytdim. Hamma ham uni tushunmaydi. Men aytdim, shariy nikoh bo'yicha o'tgan kunlarda o'qimaganmisizlar? Bitta oilaga ko'p xotinlik ko'naga qancha kulfat olib kelgan. Qarang uni kinosida odam haligi kitobini o'qinglar, u qanday narsa. Muhabbat degan narsani agar bilmagan inson, ichiga kirmagan, u kitobni o'qimagan inson, men bilmayman qanday u madaniyati bo'ladi. Bo'lolmaydi madaniyat. U vaqtinchalik savlat bo'lib yurishi mumkin, lekin ichki dunyosi bilan madaniyatimizni bilish uchun nima meni qiynaydi, bilasizlarmi? Ochiqini aytsam, buni endi aytish oson emas, lekin biz hammamiz o'zimizni tariximizni bilmasligimiz qiynaydi. Meni juda qiynaydi. Mana yoshimdagilar biz SSRda o'qiganmiz. Pushkin bilan Lermontovni bobosi o'lgan joyda ham olib ko'rsatdi bizga. Lekin Al-Farg'oniyni bilmaymiz. Yo bilamizmi? Bilmaymiz hech qaysimiz. Ulug'bekni faqat bizga o'sha paytlari Ulug'bek yoki bobomiz Amir Temurni faqat qanday ko'rsatgani. Men nimaga kecha
shu yoshlar ittifoqini tuzganimda Temurbeklar maktabi deb men yuragimdagi gaplar u. Nimaga bironta inson Suvorov qaysi ko'chadan O'zbekistonda o'tgan? U qaysi Suvorov o'zi? Nimaga Temurbeklar maktabi bolalarimizni shu g'oyada tabriklar? G'oya-ku eng katta. G'oya qanday? G'oya qani? G'oya yo'q, Suvorov maktabi. Aysa borib mayrada o'tib kelsin, poyezdga minsin. Suvorov bo'lib kelsin. Temurbek bu maktabi degani buni tagida ko'p gap u nomida emas. Lekin u Temurbekimizni qani bir chiroyli kinosi. Qani? Adolatli kinosi qani? 25 yil bo'ldi-ku, endi oldin aytardik, qo'rqardik, o'ydi, bu nima hozir qilmaganmiz. Qani Boburni haqiqiy hayotini ko'rsatgan kino qani? Primqul Qodirovni o'sha Sharof Rashidovich kerak bo'lsa Hindistonga borib 3 yil yashab turgan. Nima uchun men bu kishi yozuvchilarga 1 yilga bermoqchiman? O'sha yerga borib bu yozish oson emas. Hamma sharoitni yaratib, ularga zamonaviy qahramonni topishga biz imkon yaratishimiz kerak. Qachon bularga zamonaviy qahramon yoziladi? Uyida tinch bo'lsa, uyi bo'lsa, sharoiti bo'lsa, Ro'ziqulov kechqurun sekin chiroyli ovqatlardan keyin yaxshi ana Parkentda chiqqan vinolardan quyib tursa,